Studentlar va'dalashibdi, ikkita oshna. Bittasi общежитие bu imoratida, bittasi bunda yotadi. Ertaman sahar kun chiqqandan keyin yugurishadigan bo'lgan toqqa qarab. Birinchi odam o'sha aytilgan vaqtda kelsa, chiqmabdi nariga og'aynisi. Tosh otibdi ayniga. Chiqish kerak bu paytda. Bu payt uyqusirab, ko'zini ishqab chiqib kelamiz mana qilib. Oshna desa, ketdikmi, yuguramizmi desa, oshna paypog'imni yuvib qo'ydim, qurimabdi demiş. Ya'ni kecha aytgan ertaga deb qilmaydigan odam ertaga ham qilmaydi. Bahonani qarang, paypog'i qurimabdi. Siz ham bahonangiz ko'p, birodar. To'g'rimi? Ertadan qilamiz, xudo xolasa, ertadan. Ertaga degan yo'lni tanlagan inson bu yo'l bilan hech qayer degan mamlakatga yetib boradi. Ma'qulmi?